Farzand oilaning quvonchi, guli, umrning davomchisi, ko'zning qarog'i. Har bir ota-ona uni sabrsizlik bilan kutadi. Zero baxtning bekamligi farzandlar bilan mustahkamlanadi. Namangan tumanlik 23 yoshli fuqaro ham oilada farzand tug'ilishini orzu qilib kutgan. Nihoyat qizini bag'riga bosganida shifokorlar chaqaloqning oyoqlari notigis tug'ilganligini aytishadi. Shundan yosh onada bolaga bo'lgan muhabbat o'rnini nafrat egallaydi. Undan qutulish maqsadida 9-sentyabr kuni o'z chaqaloqini keyinchalik jinoyat fosh bo'lishini oldini olish uchun shu xonada hech narsadan bexabar yotgan boshqa bir ovning nuri didasini ham olib, ikkinchi qavat derazasidan pastga uloqtiradi. 9-chi kuni navbatchilik paytida ertalab soat 4:30 lar bo'lganda tashqaridan yig'i chaqaloqning yig'i ovozini eshitdim. Past derazani ochitirib qarasam, pastda yotgan chaqaloqni ko'rdim. U chaqaloqlarni zudlik bilan ikkala chaqaloqni olib, orqa tarafda derazadan uju chaqaloqlarni oldimda, endi bu tomonga kelishguncha vaqt ketadi dedimda, shu yerdan olib tebaga intensivniy palataga olib chiqtirib, chaqaloqlarga birlamchi reanimatsiya o'tkazdim. Chaqaloqlarga zudlik bilan qilingan hamma kerakli muolajalar o'tkazilishimga qaramasdan, birinchi chaqaloq o'ta og'ir agonalniy holatda edi. O'sha 10 minut davomida qilgan muolajalarim naf bermasdan, chaqaloq vafot etdi 4:40 da. Ikkinchi chaqaloq kerakli muolajalarni o'tkazdim. Kislorod bo'rini qo'ydirdim. Men birlamchi bo'lada hamma chaqaloqni jonlantirish muolajalariga o'tkazishimga qaramasdan chaqaloqning ahvoli soat sayin og'irlashib bordi va 10:49 da ikkinchi chaqaloq ham vafot etdi. Farishta kabi begunoh ko'daklarning joniga qasd qilish uchun inson qanchalik tuban jirkanch bo'lishi kerak? Voqeadan xabar topganlar bu savolga javob topolmay hayron. Chaqaloqlar topilganida hali tirik edilar. Shifokorlarning urinishlariga qaramay, har ikkisining hayotini saqlab qolishning iloji bo'lmadi. Mazkur holat yuzasidan tuman prokuraturasi tomonidan yosh onaga nisbatan jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi A va bandlari hamda tuman tibbiyot birlashmasiga qarashli tug'ruq kompleksi mas'ul shaxslariga nisbatan 116-moddasi 4-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Ayni paytda tergov harakatlari olib borilmoqda. O'ylamay qo'ygan qadami yosh onaning butun hayotini barbod qildi. U albatta qonuniy jazosini oladi. Baxtiyor Mamajonov, Ibrohim Hamdamov, yoshlar.